Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlarga juda ajoyib niqob qilib ko'rsatmoqchiman. Bu niqobimiz zig'ir urug'idan qilingan niqob bo'lib, nimalarga foydali? Bu niqobimiz lifting maska hisoblanadi va ajinlar bilan kurashishga yordam beradi. Juda ajoyib uy sharoitida botoks o'rnini bosadi. Salonga, botokslarga borish zararli, hech ham maslahat bermasdim. Mana bunaqa uyimizda uy sharoitida natural narsalardan lifting botokslar qilsa ham bo'ladi. Buning uchun bizga 3 qoshiqcha zig'ir urug'ini olamiz va ustiga qaynagan suvni sovib olamiz. Zig'ir urug'i polnishchi suvga ko'milishi kerak va ostiga qaynoq suv qo'yib, maxsus idishchamizni issiq suvni ustiga qo'yamiz va shu holatimizni 2 marta qaytaramiz. Zig'ir urug'imiz tayyor bo'lguncha ungacha qolgan ingredientlarini tayyorlab olsak ham bo'ladi. Keyingi ingredientlarimizdan biri bizga banan kerak bo'ladi. Banan ham yoshartirish effektiga ega. Yuzimizni ajinlari bilan juda yaxshi kurashadi. Buning uchun bizga bir porsiya qilayotgan bo'lsak, dashi 2 porsiyaga ham yetadi. Yarimta bananni olib, yaxshilab ezib olamiz. Bo'lsa blenderda, bo'lmasa qo'limizda yaxshilab ezib, sitadan o'tkazib olsak juda yaxshi bo'ladi. Keyingi ingredientlarimizdan biri bu qaymoq. Agar yuzimiz rosa quruq bo'lsa, qaymoqni yog'liqrog'idan, suyuqrog'idan olamiz yoki slivki solamiz. Agar yuzimiz yog'liqroq bo'lsa, o'rta yog'liqdagi qaymoq yoki slivkini olamiz. Bananni ezib olgunimizcha zig'ir urug'imiz уже tayyor ham bo'ldi. Примерно 2 marta ostidagi suvini almashtirdim va vaqtimiz 15 minutgacha ketdi. Endi sitadan o'tkazib olamiz tayyor suvi. Kremobrazni va bunaqa aloe verani geliga o'xshab, gelobrazni bo'lib mana shunday bo'lib chiqishi kerak geli. Endi bu geldan ezib olgan bananimizga 5 qoshiqcha slivkimizdan qaymoq yoki qaymog'imizdan 5 qoshiqcha va bitta vitamin E solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana lifting maskamiz ham tayyor bo'ldi. Bu maskani ajinlar tushib ketgan yuz bo'lsa 4 kunda 1 marta. Endi tushgan ajinlar bo'lsa 1 haftada 1 marta ishlatsak bo'ladi. Va обязательно allergiyaga tekshirishni unutmaymiz azizlarim. Allergiyaga tekshirib, yuzimizga to'g'ri kelsa bemalol ishlatamiz. Endi azizlarim, bu niqobni yuzimizga shunday ishlatsak bo'ladi. Ko'zimizni ostiga esa bu niqobni birinchi vatniy disklarga surtib, морозилкага 5 minutga yoki xolodilnikka 10 minutga qo'yib, keyin ko'zimizni ostiga ishlatishimiz kerak. Chunki bu lifting maskamiz tortish effektiga ega, ajinlarni tortishtiradi. Ko'zimizni ostiga hammamiz bilamiz, ko'zimizni ostini ni в коем случае tortish mumkin emas. Shuning uchun birinchi vatniy diskka surtib, морозилкага qo'yib, keyin ko'zimizni ostiga qo'ysak bo'ladi. Mana azizlarim, bugungi niqobim shundan iborat edi. Savollaringiz bo'lsa, обязательно kommentariyada kutaman. Keyingi niqoblarda ko'rishguncha azizlarim, xayr.